yarim mingdan tortib 10 minggacha bo'lsa, xohlagan avtomashinani olib ketish imkoniyati bor ekan. Albatta bor. 6.5 ta rasvo qilsa, multirol avtomashinamiz. Nima aybi bor kabeshimizda, deymi? Sizda yo'qligi aybdimi? Mahmovoga e'tibor berishga harakat qilaman. To'lovlarda qanaqa yangiliklar bor deganlarga yangilik ko'rsatishga harakat qilaman. Narxi tushganmi yoki tushmaganmi? Narxlari tushmagan, vaqtinchalik skidkalarimiz bor. 10% to'lab olsalaring bo'ladi. 5 yilgacha olsak bo'ladi. Assalomu alaykum do'stlar, sizlar bilan UzDrive admini Islomjon. Aziz do'stlar, Kia avtosalonida ajoyib yangilik. Endilikda $2,300 bitta pasportga hech qanaqa ish haqisiz avtomashina sotib olish imkoniyati bor. 2,500 dan tortib 10 minggacha bitta pasport bilan avtomashina olib ketsangiz bo'lar ekan. Video yoqsa like bosib do'stlaringizga podelsa qilib yasar, videomizni boshladik. Kia avtosalonga yetib kelganmiz. Sizlarga birin-ketin ma'lumot berishga harakat qilamiz. Ko'plab obunachilarimiz so'radi. Ya'ni maksimalni arzon pul bilan avtomashina olsa bo'ladimi deganlar bor. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Aka, charchamasdan. Omonmisiz? Sizlarda rostmi? Ya'ni 2.5 mingdan tortib 10 minggacha bo'lsa, xohlagan avtomashinani olib ketish imkoniyati bor ekan. Albatta bor, imkoniyatlari bor. O'sha eng arzonidan boshlasak, keyin podryad ketsak, nima deysiz? Bo'l, boshlaymiz. Eng arzonidan boshlasak, Kia Sonet. Kia Sonetimizni $2,300 atrofida to'lab olsa bo'ladi. Hozir bitta pasport bilan kelamiz, $2,300 atrofida to'laymiz. Jindek muammosi bor-a buni. Ya'ni to'lovlarda bir kunda ishimiz bitkizib yubormaymiz. Ya'ni bank tomonlama jicha muammosi bor. 2-3 kun vaqt ketadi. 2-3 kun vaqt ketadi. Agar qolgan modellarga misol hisoblagan bo'lsak, bir kunda ishimiz bitadi. Bu arzon modelligini hisobiga, yangi mashina bo'lganligini hisobiga do'stlar, jindek qiyinchiliklari bor ekan bank tomonidan do'stlar. Ammo bitta pasport shart bo'lsa? Yo'q, shart emas. Shart emas, shundek xullas qatti ishlashish farqi yo'q do'stlar. Bitta baho berasizlar. Xo'p, bu avtomashina eng puli ekan do'stlar. Siz eng arzonini aytdingiz-da hozir. Eng arzonini aytildi, ya'ni 2.5 ming, bu 3.000 atrofida chiqadi. Shunaqa, 3.000 atrofida olsa bo'ladi, to'lab olsa bo'ladi. 3.000 atrofida. Xo'p, bu to'g'risida ma'lumot bersangiz, multirul avtomashinamiz. 1.5 atmosferli motor. 1.5 atmosferli. 115 ta ot kuchi bor. 100? 6 ta gina rasxod qiladi. 115 ta ot kuchi bor, 6 ta rasxod qiladi shahar ichiga. Shahar ichiga. Dalniga 4 ta 4.5 ta litr benzin rasxod qiladi. Yo'q, mashina qulay. Byudjetli avtomashina. Так, o'ziga yarasha navoroti bor. Mana, o'zi navorot qilishni hojati ham yo'q. Chexollarni ham ko'ryapsizlar. Parfyumli koja avtomashinamizda. Xo'p. Orqada mono qosh, podveskalari qanaqa? Yumshoqmi? Yumshoq podveskalari. Sensorli datchik, mana tay qismlariga bitta baho berib bersa bo'lsa. Xo'p. Bundan o'chirtilar ko'payib ketganda, hozir pasayib qolgandir-ku. Nalichida tayyormi? Yo'q, buni ozgina kutish kerak. Zakaz asosida olib keberamiz. Ha, pat zakaz olib keberiladi. Tushunali. Taxminan qancha kutamiz bunga? 3-4 oyda Alloh xolasa keladi. Xo'p, endi ko'pchilik qiziqqan kabeshga uyg'u bersak, ya'ni mana bu yerda turibdi kabesh avtomashinamiz. Do'stlar, xo'p, eng arzoni, uni narxini aytmadik aytmoqchi. Eng arzonimi? Yo, uni eng arzoni qanaqa? 189.900 eng arzoni. Ikkinchisi bor, ikkinchi komplektatsiyasi 222.900, uchinchi komplektatsiyasi 239.900. Gap yo'q. Navbatdagi avtomashinamiz do'stlar, K5 avtomashinamiz. Bunisi rasxodlari qanaqa bu avtomashinamizni? 360 bor avtomashinamizda. Bes kulichoy do'stim. Akuliki ham bor ekan. Bu Prestige Plus komplektatsiyasi. O'rtacha rasxodi shahar ichiga 8 ta rasxod qiladi. Dalniy yo'llarga 6 ta 6.5 litr benzin rasxod qiladi. 6 ta 6.5 ta rasxod qilsa, multirol avtomashinamiz. Nima aybi bor kabeshimizda, deymi? Sizda yo'qligi aybdimi? Gap yo'q. Xo'p. Sidinalarimiz legrovka bo'ladi, ammo sidinasi keng ekan. Mani hisobim bo'yicha to'g'ri, mani mashinam bilan bir xil uzunligi, lekin qanaqadir sidinalari tushib
o'tirishga qulay ekan. Xo'p. Mana. Orqalari ham keng, ko'rishlaringiz mumkin. O'sha buni obzorlarini ham chiqib ham ko'rdinglar bu mashinada. Xo'p, monoqoshda sensorli didatchik, bagajimiz 510 litr bagaj. Oho, gap yo'q. Shu bitta elektropaket qilib kelganda vashi zo'r bo'ladi. Qo'limiz ham chang bo'lmasdi. Xo'p, bu avtomashinani bitta pasport bilan taxminan qancha bilan olib ketamiz? 4000 dollar bilan olib ketsa bo'ladi. 4000 dollar bilan shuni eplasak, 3500 bilan ham eplasak bo'larmikan? 3500 bilan eng arzonroqlari. Iloji bo'ladi. Xudo xolasa. Do'stlar, yana call centerga aloqaga chiqsalaring, qo'shimcha ma'lumot ham berishadi yoki bo'lmasa, bu yerda misol uchun mashinalarni turi ko'p, ya'ni grafikalari har xil bo'ladi. O'shaning uchun oyligi qanaqa tushadi, kompyuterda o'tirib batafsil ma'lumot ham berishadi. Xo'p, navbatdagi avtomashinamizga baho bersak. Kia Cerato. Kia Cerato avtomashinamiz qaysi biri xatoyroq? Hammasi xatoy. Hammasi xatoy. O'ziga yarasha klient. O'ziga yarasha klient. Gap yo'q. Xo'p. Bir qator narxlariga e'tibor berib qo'yasizlar. Bu eng fullvi komplektatsiyasi. Ham. Fullvi komplektatsiyasini 1.6 motorligi. 1.6 motorligi do'stlar, gap yo'q. Bunda xo'p, slipway zona, avtomashinada stabilizator, xo'p. Sijenyalarida sovutadigan stereo. Abduftimiz ham bor. Abduft podogreflari bor. Ha, Abduft podogreflari bor. Gap yo'q, o'zini o'zi parkovka qilmas ekan xolos-da bu. Atak rullarimiz qizigan. Hamma qulayliklari bor. Gap yo'q. Laboy qizmas ekan, a? Yo'q, qizidimi? Qizidi laboy. Laboy ham qizirgan, gap yo'q. Xo'p. Buni narxini 409900 mi? Narxi. Bundan arzoni ham bormi? Bundan arzoni ham bor. Nima? Arzoni, eng arzoni qancha? Eng arzoni 317900 ming. Komfort komplektatsiyasi. Undan keyin lyuks komplektatsiyasi bor 359900 ming. Undan keyin GT Line komplektatsiyasi mana bu 409900 ming. GT Line plus komplektatsiyasi bor. Buni ikkili motorligi 429900 ming. Gap yo'q. Xo'p. Yana do'stlar, navbatdagi avtomashinamiz. Asosan men narxnovoga e'tibor berishga harakat qilaman. To'lovlarda qanaqa yangiliklar bor deganlarga yangilik ko'rsatishga harakat qilaman. Xo'p, bu avtomashinamizda qanaqa yangiliklar bor? Ya'ni to'lovlarida yoki bo'lmasa skidkalar deymiz-ku, aksiyalar. Xo'p, abagrev sizdinamiz bor ekan, chegirmalarimiz bor, chegirmalarni qilib beramiz. Keyin boshlang'ich to'lovlari ham yengillashib qolgan, yengilroq to'lab olib chiqib ketsa bo'ladi. Hozir shunda bularni narxi tushganmi yoki tushmaganmi? Narxlari tushmagan, vaqtinchalik skidkalarimiz bor. Taxminan qancha? Albatta mashinaga yoki 40 milliondan ziyod skidkalarimiz bor. Ha, do'stlar, 40 million atrofida skidkasi bor ekan. Xohlasa navorot qilsin, xohlasa naqd pul qaytarib beriladimi? Gap yo'q. Xo'p, navbatdagi avtomashinamiz bu elektromobil ishqozlariga, do'stlar, 700 million atrofidagi mashinamiz. Salkam bitta baho berib qo'yasizlar. Bu bundan full pozitsiyasi ham bor, a? Bundan full pozitsiyasi ham bor. Bu Air komplektatsiyasi. Aha. GT Line komplektatsiyasi ham bor. Ikki xil komplektatsiyada berilgan. Gap yo'q, qaranglar. Ne bishni ishlagan, a? Brendda 7.5 sekundda 100 ga chiqadi. 7.5 sekundda 100 ga chiqadi. Bu tepa qismiga bitta baho beringlar. Mashka Kia avtomashinalarini mashinaga mazza qilib yuboraman. Ya'ni tomida yarim holatda oysimon bo'lib chiroyli ochiladi. Eng fullarda shunaqa, ko'proq, a? Shunaqa. Gap yo'q, orqada monoqosh ko'rishlaringiz mumkin bo'lsa, bu qancha yuradi dedingiz bitta quvvat bilan? Bitta quvvat bilan 400 km yuradi. 400 km yuradi. Narxi aytildi. Xo'p, fulli qanaqa? Fulli 899900 ming. GT Line komplektatsiyasi. U 500 km'dan ko'proq yuradi. 500 km'dan ko'p yuradi. Buni batareykasi qanaqa? 4.5 sekundda 100 ga chiqadi. Ha, 4.5 sekundda 100 ga chiqadi. Gap yo'q. Bunga qanaqa aksiyalarimiz, qanaqa chegirmalar bor bu avtomashinaga? Bunga ham aksiyalarimiz bor. Bunga 70 milliondan ziyod chegirma qilib beramiz. 70 million atrofida chegirma qilib beramiz. Gap yo'q. Buni ham minimal to'lab xarid qilsalaring bo'ladi. Ya'ni 10% bilan to'lab bemalol olib chiqsa bo'ladi. Bo'ladi, bo'ladi. Gap yo'q. Navbatdagi avtomashinamiz.
Xo'p, ko'rishlaring mumkin do'stlar. Ancha yangilangan buyurlari ham do'stlar, e'tibor berasizlar. Xo'p. Bu avtomashinamizda qanaqa yangilik bor yana? Kia Sorento. Bu mashinaning o'zi yangilik. Gap yo'q. Ularda umumiy aytadigan bo'lsak, avtosalonlarda o'ziga bir narsani ko'rib qoldim. 4 xil komplektatsiyasi bor buni. Hozir shunda 8 xil rejimda yuradimi bu? Yo, 6 xil rejimda. 7 xil. Ha, 7 xil. 7 xil. Mana ko'rishingiz mumkin. Normal, Eco, Sport, Smart rejimlari bor. Undan tashqari muzlik, qorlik joyda, toshlik joyda va qumlik joyda yuradigan rejimlargacha bor. Ancha nima deydi? Bo'ypas odam o'tirgan ekan yo ayol kishi o'tirgan. Ya'ni o'ziga moslab ko'rgan mashinani. 7 o'rindiqli bemalol bitta oila sig'ib ketadi. 7 talik. Lekin haqiqatan oila kattalashgan sari o'zi 37 million aholi bo'libdi-ku. Gap yo'q, mana orqalaridan ko'rishlaringiz mumkin, elektr paketda orqa sensorli datchiklarimiz bor avtomashinada. Xo'p. Bu avtomashinamizda to'lovlar qanaqa yangilik, narxlari qanaqa? Narxlari 586 million 900 dan boshlab 724 million 900 gacha bo'ladi. 4 xil komplektatsiyasi bor. Buni ham 10% to'lab olsang bo'ladi. 5 yilgacha. 5 yilgacha olsak bo'ladi. Bo'ladi. Yana do'stlar, boshqa modellarimiz ham bor, ko'rishlaringiz mumkin. K9 ismi, K8 ismi. Xullas hamma mashinadan bor, bemalol batafsil ma'lumot olsangiz ham bo'ladi. Va og'zaki narx-navosini aytib o'tsak, qanaqa chegirmalar bor, shu haqida aytib o'tsangiz. Va videoni tugatib qo'yamiz. Hozirda endi hamma komplektatsiyalarimizga, hamma modellarimizga sanetdan tashqari chegirmalarimiz bor. Kesalayin to'liq ma'lumot berib o'tamiz. Hammasini tushuntiramiz batafsil. Shoshilib qolsalaring yaxshi. 10% boshlang'ich to'lov.